Alo, Dilshad, sanga zo'r yangilikim bor, jo'ra. Ishonaver, xursand bo'lib. Jo'ram zo'r. Endi biza Go'zal bilan sevishgan emasmiz. Jamol o'zi avvaldan aytaman da ko'rganimdan sana. Bu ko'p bolalar bilan ko'rganman-dan men uni. Yaxshi. Ey, nodavlatsan, ey, meni gapimni eshit, meni gapimni eshit. Endi men unga uylanjakman, to'yim deyman tez kunda. Tushunmadim. Nima deb yaptı bu? Jillimi ya bu? Angli yo'q-ku, bilasan-ku. Qo'y, uni netib o'tirma. Ma qarang, agar bundan keyin shu jo'raz bilan yana bir gaplashganingizni eshitsam, umuman to'xtataman siz bilan. Men baku, uning bilan bir tiyin olaman, sen shu voz kechib beraveraman. Maqra, o'zimiz haqimizda o'ylali. Endi to'yimizdan keyin bir zo'r g'oya gap turibdi. Ava. Ava, endi qara, klinika ochatirman. Oo, zo'r. Klinika, ava. Hozir hamma klinika ochyapti. Bilsam, bilmasam to'g'rimi? Ham yoshlar, qizlar borku, hozir botoksga qiziqibdi-ku. Yo, men o'zim ham qiziqibman. Ava, o, молодец. Shuni yo'la qo'yapman zo'rimdan-da. Ava. Sen desam ekan, berib turading yaqinda? Ha, o как раз yonima ya qizlar keladi-ku. Qizlar kelgan vaqtida uch тапочка bilan bor, og'zini ustuna bir qars, qars 4 marta qo'yib beraman. Keyin labi boqin ishini tiq qoladi, innatma. Maymunning orqasidan o'xshab bo'laman, normalmi?